Qadrlik radio anglag'uchilar, Turkiya prezidenti Abdullah Gülning Xitoy ziyorati jarayonidagi eng oxirgi ziyorat bekiti Urumchi edi. Turkiya uchun u Uyg'ur diyoriga ziyoratga borgan tunji prezident bo'lsa, Uyg'urlar uchunmi Uyg'ur diyoriga ziyoratga kelgan tunji turk prezident bo'lishi alohida ahamiyatga ega edi. 28-iyun kuni Urumchiga yetib kelgan Abdullah Gül 29-iyun kuni Uyg'ur diyoridagi nuqtaliq oliy maktab bo'lgan Xinjiang universitetida nutq so'zlagan bo'lib, Abdullah Gül Xinjiang universitetining yig'in zalini liq to'ldirgan akademiklarga va universitet o'quvchilariga qilgan nutqini Xinjiangda sizlar bilan birga bo'lganligimdan zo'r baxt his qilmoqdaman deb boshlagan. U nutqida bizmo 1500 yil avval bu rayonlarda yashagan, o'zaro xulum qo'shna va urug' tuqqan bo'lgan edik. Biz keyin g'arbga ko'chib ketdik, ammo bizning do'stlik va yaxshi munosabatlarimiz o'xshashli davom qilyotidi degan. Turkiya Cumhur raisi Abdullah Gül Xinjiang universitetida qilgan nutqida yana Uyg'urlarning Turkiya-Xitoy munosabatlarida intayin muhim ahamiyatga ega ekanligini ta'kidlab, mundaq degan. Uyg'urlar Xitoy bilan bo'lgan do'stlik munosabatimizda ko'riklik rol o'ynayotidi. Bu ikki davlat munosabatlarining texmi olg'a besishi uchun hassa qo'shidi. Tarixda Xitoy bilan Turkiyani o'zaro tutashtirgan yo'llarning birisi mana bu Ipak yo'li edi. Biz tarixiy Ipak yo'lini temir yo'llar orqali qaytadan gullantirib chiqamiz. Turkiyalik korxonachilarning bu rayonga bo'lgan qiziqishi kuchaymoqda. Qadrli radio anglag'uchilar, Xinjiang universitetida qilgan so'zidan keyin Abdullah Gülga faxriy professorlik unvoni berilgan bo'lib, u bu unvonni Xinjiang universitetidan elishning o'zi uchun to'liq zo'r bir ahamiyatga ega ekanligini bayon qilgan. Abdullah Gülning bu ziyorati Turkiyadagi matbuotlarda keng yer olgan bo'lib, matbuotlarda bu vaqtdagi turli inkoslarga yer berilgan. Turkiyadagi bu vaqtdagi xabarlarga o'z ko'z qarashini bayon qilgan ba'zi o'qirmanlar Abdullah Gül yana bir zo'r ish qildi. U qarindoshlarimiz yashaydigan Uyg'ur diyoriga berib, biz qarindoshlarning salomlarini u yerga yetkazdi degan. Yana bir o'qirman bo'lsa, Abdullah Gülning bu ziyoratining yangi bir boshlang'ich ekanligini, buning qarindosh xalq bilan bo'lgan munosabatlarda yangi bir qadam bo'ladiganligini ifoda qilgan. Turkiyada chiqadigan Zaman gazetida bu ziyorat haqida mundaq xabar berilgan. Turkiya Cumhur raisi Abdullah Gülning Xitoy ziyoratining tayyorlik xizmatlari bundan bir qancha oy burun boshlangan edi. Xitoy hukumati Abdullah Gülga poytaxt Beijingda ziyorat bo'lish bilan birlikda qadim koni poytaxt Xi'anni va Uyg'ur turklari yashaydigan rayon bo'lgan Xinjiang Uyg'ur avtonom rayonining markaziy Urumchini ziyorat qilish taklifini yo'lladi. Bu taklif Xitoy hukumatining Turkiya hukumatiga bu masalada o'zlariga ishonganligini bildirishni maqsad qildi deb qaraldi. Qadrli radio anglag'uchilar, garchi Turkiyada chiqayotgan gazetlarda Xitoyning Turkiya prezidentiga Uyg'ur diyoriga berishni taklif qilishiga yuqorqidek baho berilgan bo'lsa-mu, ammo dal prezident Abdullah Gülning Xitoyda ziyoratda bo'layotgan mezgillarda Guangdongda Uyg'ur ishchilarni urush, o'ltirish voqeasining yuz berganligi kishilarni qattiq g'azabga va o'yga soldi. Uyg'ur torbatlarida bu vaqtda inkoslar yozilgan bo'lib, bu inkoslarning birida Abdullah Gül Qashqar Xotanga kelib haqiqiy ahvolni ko'rmasa, Xinjiangni ko'rgandek bo'lmaydi. Urumchida daqudumbax chilib, naqshi usul bilan yo'lga sap qo'ysa, Uyg'ur qarindoshlarimiz ajoyib yaxshi yashab etibdi, debli ketib qoladi, deyilgan. Yana bir inkosda bir to'rdosh Guangdongdagi voqealarni naql keltirib, Guangdongda qarindoshlarimizning o'ldirilganligini o'ylasam, hajab ichim etishyotidi. Abdullah Gülning buningdan xabari bo'lganmidi? Xabari bo'lgan bo'lsa, yana ziyoratini davom qila bo'lg'aymidi, deb yozgan. Mana shuningga o'xshash yana nurg'un inkoslarda Uyg'urlarning Guangdongdagi voqealarga qattiq o'kinganligi va mayli qayerning boshlig'i kelsin, Uyg'urlarga yordam qilinmaydiganligi ifoda qilingan. Qadrli radio anglag'uchilar, chet ellardagi Uyg'urlar bu voqeaga nisbatan intayin g'azablanayotgan bo'lib, ular Uyg'urlar o'zlariga eng yaqin ko'radigan tuqqan qarindoshi Turkiya prezidentining Uyg'ur diyoriga ilib borgan ziyorati jarayonida bundoq bir voqeaning yuz berishining tasodifiylik emasligini deyishmoqda. Bu haqda Istanbul Ma'rif va hamkorlik jamiyati boshlig'i Hidoyatulloh Hojim o'z ko'z qarashini bayon qilib, mundaq dedi. 2012'lerde Türkiye Milliyetçi Hareket Partisi'nin başlığını şu vakit hükümetteki kişi ona alayda teklif kılıp kışkırıp gelgen olup şu vakti Kaşgar'da Uygurca kitaplar, tarihi kitaplarını köydürüp Uygurca'nı çeklegenlik
shu jarayonda Qashqar ziyarati asnosida qildi. Bu bizning xalqimizni ezish uchun, ro'yini sindirish uchun mana sen ishongan cho'ng turk davlati hech nima qilolmaydi. Mana akeldik biz shu qilgan qiliqlarimizni shu yo'lni tasdiqladi, qo'llaydi. Turkiston bizningki ayrilmas qismimiz deganni his qildirish uchun davomli shunday bir paytni kutib kelyapti. Muzinavatimiz qadim Qashqar shahrimizni chiqish masalalari, bizning an'anamizni, urf-odatlarimizni yo'qotish Turkistonning asosiy sirtqi ko'rinishidagi birinchi muhim omil bo'lgan Qashqar shahrini yo'qotishni shunga alohida ustun keltirdi va ichkirida bo'lgan qirg'inlarni o'ziniki nima qilsa qila oladiganligini, Turkiston xalqini haq huquqining muhim emas ekanligini xalqimizga his qildirib, sening ishongan davlatlaring bizga hech qanday ta'sir ko'rsatmaydi degan bir ma'noni bildirishni davomli to'g'rilab kelgan Xitoy. U yana o'zlarining bir namoyish qilishni planlayotganligini ifoda qilib, mundaq dedi. Ba'zi videolarni ko'rdik, rasmlarni ko'rdik, xabarning tafsilotlarini o'qiyotimiz, ta'qib qilyapmiz. Bunga hamma g'azabda hozir. Inshaalloh oldimizda yakshanba kuni Xitoy konsuliga chiqib bir namoyish qilishni planlayapmiz. Sharq Turkiston xalqini zo'rlab ketgan u o'zimizning yurtimizni besib oldi. U yetmay xalqimizni surgunda qilib ichkiriga xizmat qildiramiz deb zo'rlab echirib, va'da qarqilib, dazanda qilib 600 kishining 30 yo'qolib ketganligi, nurg'unning o'lganligini anglab ichilib turyapmiz. Xitoyga bo'lgan nafratimiz, g'azabimiz kundan kunga oshmoqda inshaalloh. Buni xalqimiz unutib qolmaydi. Bu kelgusida Sharq Turkiston xalqining ozodlikqa ilayotgan qadamlarini taqim istiqlashtirib deb ishonamiz. Inshaalloh bu qiyinchiliklar, bu zulm istibdoddan keyin yo'riqlikqa bo'lgan yo'limizning qisqarishiga sababchi bo'ladi deb o'ylaymiz. Qadrli radio anglovchilar, bu programmani Iroda tayyorladi.